Salam dostlar. Bugünkü video roligimde mana uyumdagi o'zimning kir mashinam. RTL TG100F degan. Qizil. Üstü shisha xili mana. Olganimizga 2 yil bo'ldi. Mana ideal sostavida turibdi. Yaxshi. 3 yil garantiya berilgan mana. 10 kilolik kir mashina. Buni ko'rsatishimdan maqsad buni ko'pchilik bilmaydi. 80-90% odam bilmaydi. Hozir sizlarga aytib o'taman. Mana bu timeri 15 minut 3 6 9 12 15. Mana bu rejim bereshniy, normalniy, intensivniy. Normalniyda normal holatda aylanadi, berejniyda juda sekin aylanadi, intensiv deganda juda tez aylanadi. Bu esa mana stirka silivga qo'ysangiz suv to'kiladi. Keyin bu mana rejim. Ajimniki mana 5 minutlik. Keyin ko'p odamda savol tug'iladi, ko'p klientlar keladi. Savol beradi menga. Mana bu oq shlanka nima uchun kerak? Mana bu oq shlanka kerakligining sababi mana ko'pchilikda bor bu oq shlanka, lekin qanday qilib ulashdi bilishmaydi. Bu oq shlanka mana. Mana bu yerdan suv keladi. Mana podacha voda deb yozilgan. Bu stirkaga mana bu tomonga qo'ysangiz stirka mana bu tomonga suv tushadi. Keyin o'rtada tursa hech qayoqqa tushmaydi. Bu tomonga qo'ysangiz mana plaskanya sig'a degan tomonga suv ketadi. Hozir ishlatib ko'rsataman. Keyin ko'pchilik mana krichkasini ochib turib mana o'zimning ishtonimni tashladim mana shim. Chelaklab shu yerga suv soladi. Bir chelak, ikki chelak, uch chelak suv soladi. Unday qilib qiynalib yurmaslik uchun mana shlanka kelgan mana. Mana oddiygina nega trubka qo'yasiz, mana mayda shlankani qistirasiz, xomut bilan qotirasiz mana. Kichkina xomut bilan. Bu yerga ham shu mana shlanka keladi. Kichkina xomut bilan qatirasiz. Mana T deb qo'yibmiz, to'pli voda. Mana bu kranigini ochamiz, suv tushadi hozir. Mana bu teshigimda suv tushadi mana. Shunday. Mana bu yerdan mana issiq suv keladi mana. Mana ko'rib turganingizdek, mana qiziliga ulangan mana Ariston bor mana. +50 gradus issiq suv kelib turibdi mana. Bu to'pli voda mana. Keyin yana olamiz. Agar sovuq suv kerak bo'lsa, bu priamoy mana nasosdan kelgan. Bu sovuq suv mana. Buni ochamiz. Keyin bilamiz mana
kranik ilindi. Gördünüz mü? Bana su düştü. Azı yuk kursat hemen. Az yine yuk kursat hemen. Mana ko'rganingizdek ich parlanib ketdi issiq suv. Xo'sh, keyingi navbat. Buni ochamiz. Ochamiz. Mana buni olamiz. Mana ko'rib turganingizdek, mana kir solamiz. Şuna yakılıp yayıp yayıp salıp koymasanız sentrifuga bir tek aylanmaydı ki yen tık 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 bir yakka uğradı. Üstüdeki plasmassasını bana bu halatta koyasız. Yani şuna yakılıp yıktığımız ki yen bana mutamanga koyamız. Suunu açamız. Mana su geldi. Keyin 4 minutka koyamız. İki minutunu suga çayadı, iki minutunu kurtadı. Ana şunda. İki minutta suga çayadı, mana ko'rib turganingizdek. İki minutunu bosa kurtadı. İki minut yetadi kırını kurutuş için. Gördünüz mü? Yağını açıp su salış, çelekler su salış şart emas. Yağını açıp durup ham su saladı köpçilik. U ham şart emas. Mana shunday oddiy truba olasiz. Shlankani olasiz-da. Mana issiq suvga ulaysiz mana. Issiq suv. Mana ko'rganingizdek, mana ich parlanib ketdi mana. Par bo'lib ketdi ich. Keyin mana bunu ilamiz. Ko'rganingizdek mana o'zi 2 minutga keldi. Suv kelmayapti. Bu tomonga o'tirib qo'yamiz mana. Bo'ldi. 4 minutga qo'yganim 2 minutga keldi suv bilan chaydi. Ana endi suv qo'y o'zini quritadi. Kirni o'zini quritadi. Keyin sizlarga maslahatim. Yaxshigina maslahat. Mana bu tomonga suvni ko'p solasiz, to'g'rimi? Suvni mana bunchakini solish shart emas. Mana bunchakini solishingiz kerak. Yana shuncha. Kir suvga botishib tursa bo'ldi, shart emas uni to'ldirib 2, 3, 4, 5 chelak solish.
Kir maşina yuvmaydı, umuman yuvmaydı kirni. Suvni üstida qalqib yuradi. Shuning uchun kirni yuvmaydi. Suvni kamroq soling. Salgina botish suvga botib tursa bo'ldi kir. Ikkinchidan bu tomonda ham suv bo'ldi. Keyin bu tomonga qo'yasiz. 5 minutga qo'yasiz yoki 4 minutga qo'yib turib suvni yuborasiz. Bu kamera ham suvga to'ladi. Bu kamera ham suvga to'ladi. Keyin aslı unday bo'lmasligi kerak. Bu kamera ham suvga to'lib ketsa, bu kamera ham suvga to'lib ketsa, mana bu sig'adigan tomonida salnik bo'ladi. Salnikning orasidan suv chiqib ketishi mumkin. Suv chiqib ketsa, motorga tushadi, motor kuyadi. Birinchidan, ikkinchidan tok urishi ham mumkin. Qachonki mana hozir 2 minut suvga chaydimi? Suvga chaygandan keyin mana bu sliv bosamiz. Mana suvni tortib ketadi. Mana ko'rib turganingizdek, mana kanalizatsiya qo'yib qo'yibmiz banyada. Banyaga suv ketadi. Mana o'zi o'chdi. Hali suv bilan chayishni ham ko'rsataman. Shunday chitlar tiqilib qolsa olib tashlang, bo'lmasa motorga tiqilib qoladi, ishlamay qoladi, suv chiqaradigan motor tiqilib qoladi. Mana shunday. Bu mana to'xtadi. Mana ko'rib turganingizdek, mana suv. Suv tomib turibdi. Mana 40-50% ko'p namligini yo'qotgan, kovgan hisob. Kotelning yoniga yoki batareyaga yoyib qo'yasiz, yarim soatga kovadi. Mana keyin uni o'chiramiz. Esingizda tuting, buning ichi suvga to'lib ketmasligi kerak, bu ham suvga to'lib ketmasligi kerak. Ichi bo'lmasa suv chiqib ketadi. Vaqti kelib hamma plastmassa eskiradi, mana buning salniga to'zadi, eskiradi. Shundan keyin orasından su çıkıp gider. Şunun için tez suyunu almıştık durayım ilacı varınca. Kır maşinanı işletip bölgenden keyin kiçkine bir tryapkanı alıp süpürüp yakışılıp tozılıp açıp kopkoklarını bana şunu yakılıp açıp koysanız içindeki nem havası kütarılıp tezde kövede su olmasa shunday ichi nam tortib yotaversa, ichidagi provoda, mana bu yerdagi pruzinalari zang bosib, korroziya bo'lib qiyilib qoladi keyin. Mana shunday do'stlar, kimda-kim mana shunday qilib ishlatgisi kelsa, ko'rdingizmi? Bu yerga suv solmadim, cheraklab ko'pchilik yuvib olib layenga solib qo'l bilan chayib 3 marta chayib keyin bunga solib kirni quritadi. Unaqangi ovoragarchilik kerakmaydi. Sizlarga eng yaxshi maslahatim, sizlarni qiynalmasin deyapman. Unaqangi ovoragarchilik kerakmaydi. Ko'rganingizdek kranikni ochdim, suv keldi, kirdi yuvdi, bunga soldim. 2 minut suvga chaydi. 2 minutga quritdi. Shu oldim. Mana yoyib qo'yibman. Yarim soatga qurib qoladi. Shu
mana shunday. Mana shunday qilib kichkinagina turba qo'yasiz. Mana shlankani o'lisiz, yaxshilab qotirasiz. İkinci etajda 200 litrlik bachok var. Bu bachokdan keladi bu suv. Svet o'chib qolgan taqdirda bachokdan suv keladi. Maslahatim shunday qilinglar. Priamoy nasosga ulasangiz bu shlanka chiqib ketishi mumkin. Ya mitib chiqib ketishi mumkin. Shuning uchun naporni salgina kranik salgina ochib ishlatasiz. Agar polni ochib ishlatsangiz napor bilan kelib shlanka chiqib ketadi yoki mana bu yerdagi ichinda kichkina shlankasining orasidan suv chiqib, mana bu provodalariga tushib yonib ketishi mumkin. Unaqangi voqealarni ko'p ko'rganman. Xohlang mana muzdek suvda yuving, xohlang issiq suvda yuving. Mana shunday qilib ulab qo'ysangiz bo'ldi. Yuvib bo'lgandan keyin mana silikni bosasiz. Kanalizatsiyaga o'zi ketaveradi suv. Всё. Mana do'stlar, e'tiboringiz uchun rahmat. Video roligim yoqqan bo'lsa bitta like bosing. Ko'proq like bossangiz, ko'proq hamyurtlarimiz ko'radi. Abonachilarimga rahmat. Ko'pchilik shu mening video roliklarimni ko'rib, o'zlari ustachilik qilib o'rganyapti ekan. Men bundan juda xursandman. Birovga foydam tekkanidan xursandman. Men orqali shu mashinani uzatayotgan, ustachilik qilayotgan odamlar ham bo'lyapti. Sizlarga katta rahmat. Mana o'zimning kir mashinam mana shu kir mashina 10 kg artel. Ko'rib turganingizdek hech qanday qiyinchilik bo'lmadi. Bir qo'lda ko'rsatdim hamma narsani. Kirdi yuvib, sig'ib, suvni chiqarib yana yoyib qo'ydim. Ko'p ayollarimiz ko'ryapti bu. Mening kanalimni tomosha qilyapti ayol kishilar. Ana shunday qilib uyingizga xohlang mana bunday kotel qo'yib, boylerga qo'ying, xohlang mana aristonga ulab qo'ying. Issiq suv, sovuq suv boradigan qilib qo'ysangiz, bu почти avtomat bu. Pol avtomat emas, почти avtomat holatga keldi bu. Xohlang issiq suv, xohlang muzday suv. Mana o'zi yuvdi, o'zi quritdi kirni. Men faqat oldimda yoyib qo'ydim. Shu почти avtomat bu. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Xayr, sog' bo'ling.